Yashnobod tumanida xizmat olib borayotgan xodimlarga Lacetti transport vositasi haydovchisi faol qarshilik ko'rsatayotgani haqida xabar kelib tushdi. Tasvirlardan ko'rishingiz mumkinki, haydovchi xodimlarga hujjatlarni berishdan bosh tortgan va qo'shimcha kuchlar chaqirilishiga qaramasdan xodimlarga bo'ysunmaslikda davom etmoqda. Nimaga unaqa qo'rsilar, tushunmayapman men. Qo'lingni ol dedim senga o'zi. Bor, yur, novodga borib chiqsang, yur. Haydovchini to'xtatganimizda haydovchi xodimman deb o'zini tanishtirib ketib olmoqchi bo'ldi. Ko'rilgan chora tadbirlar natijasida avtoulov to'xtatib, avtoulovning ichidagi haydovchini shaxsiga aniqlik kiritganimizda haydovchi xodim emasligi aniqlandi. Hamda haydovchining haydovchilik guvohnomasi bundan 3 oy oldin ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 131-moddasi 2-qismi bilan haydovchilik guvohnomasidan mahrum etilgani aniqlandi. Bu ham yetmagandek, haydovchining bir emas, bir nechta qoidabuzarligi borligi aniqlandi. Ko'rib turganingizdek, haydovchining nafaqat hujjatlari yo'qligi, balki old oyna qismini tayrovga ruxsatnomasi yo'qligi ham aniqlandi. Buni elektron planshetda tekshirganimizda old oyna qismini ruxsatnomasi tayrovga qilib olgan. Bu holat bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 126-moddasiga binoan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib qonuniy chora